assalomu alaykum hurmatli talabalar bugun sizlar bilan biz sholi biologiyasi va yetishish texnologiyasi mavzusi bo'yicha o'z ma'ruzamizni boshlaymiz maruzani asosan uchta reja asosida amalga oshiramiz birinchisi sholini kelib chiqishi tarqalishi ikkinchi rejamizdagi savol sholi biologiyasi va navlari hamda uchinchi rejamizdagi savol sholi sistematikasi hamda yetishish texnologiyasi aynan mana shu uchta savol bo'yicha biz bugungi ma'ruzamizni yoritishga harakat qilamiz endi sholining ahamiyatiga alohida to'xtaladigan bo'lsak qanday ahamiyatlarga ega birinchi navbatda sholi oziq ovqat sanoatda xom ashyoi ta'minlash chorvachilikni oziqa elementlar oziqa moddalar bilan ta'minlash hamda oxirgi ahamiyatlardan biri bu agrotenik ahamiyatga ega oziq ovqatlilik ahamiyati yoki qiymati nimalardan iborat biz bilamizki sholidan turli xil mahsulotlar ya'ni oziqa uchun kerak bo'lgan birinchi navbatda guruch u guruchdan olinadigan turli xil tayyorlanadigan turli xil oziqa oziq ovqatlar e, bundan tashqari bu ekin turida um, un yoki bo'lmasa boshqa turdagi oziq ovqat mahsulotlari oindi endi sanoatda xomashyo sifatida nimalardan foydalandi donidan poxoladan poxolidan asosan chorva e, sanoatda qog'oz yoki bo'lmasa har xil shapkalar yoki bo'lmasa to'shamalar hamda donidan spirt va shunga o'xshash mahsulot turlari olinadi endi chorvachilikdagi ahamiyati nimadan iborat asosan yem xashak va konsentrat oziqa bilan ta'minlaydi endi agrotexnik ahamiyati esa tuproqni unumdorligini nisbatan oshiradi yoki bo'lmasa sho'rlashgan maydonlarda bu ekin turini ekilishi albatta ijobiy natija beradi xo'sh endi sholini tarqalishi va sistematikasiga alohida to'xtalamiz sholi tarqalishi qayerdan tarqalgan yoki vatani qayer hisoblanadi vatani hindiston yoki bo'lmasa xitoy deb aytiladi endi tarqalishi mana xitoy koreya amerika qo'shma shtatlari tojikiston qirg'iziston rossiya avstraliya va boshqa bir qancha davlatlarda hozirgi kungacha ekiladi dunyo bo'yicha ekiladigan maydonlari bir yuz ellik besh million gektarni tashkil qiladi hosildorlik ko'rsatkichi esa o'rtacha o'ttiz o'ndan olti sentner bo'ldi endi o'zbekistonda ekin maydonlari unaqa juda katta emas oltmish besh ming gektar maydonga ekiladi don hosili esa o'rtacha 28 sakkiz sentner tashkil qiladi endi sistematikasiga alohida to'xtaladigan bo'lsak bu ekin turi qo'ng'irbossimollar yoki puats oilasini zeya mayis kechirasizlar aruza sativa avlodiga mansub hisoblanadi endi bu avlod o'n to'qqizta turni o'z ichiga oladi shundan bittasi oddiy ekma shol yoki bo'lmasa aruza sativa turi ekiladi endi biologik xususiyatlarga to'xtalsak biologik xususiyatlari bizga ma'lumki yorug'likka talabi issiqlikka talabi namlikka talabi oziq moddalarga hamda tuproqqa har qanday ekin turi talabchan hisoblanadi jumladan sholi ham masalan yorug'likka bizda bir kunlik yorug'lik soati o'n bir o'n ikki yoki bo'lmasa o'n to'rt soatgacha bo'lgan yorug'lik soatlariga albatta talab qilinadi endi issiqlikka munosabati bizda urg'ulanib chiqish uchun biz bilamiz sholini ikki xil usulda ko'chat hamda urug'ni sepma holatda bizda ekiladi shundan bizda urug'ligi sepilgan nimalar maydonlarda tuproqning harorati albatta o'n gradusdan yuqori o'n besh yoki bo'lmasa optimal harorat tuproqdagi yigirma besh o'ttiz gradus bo'lishi shart endi namlika munosabati deyapmiz albatta bu ekin turi gigrafit o'simlik bo'lganligi uchun bu o'simlik suvda bo'ladigan ekin turi hisoblanadi shuning uchun albatta buni e, namnikka bo'lgan yoki suvga bo'lgan munosabati alohida inobatga olinadi endi ozqa moddalarga bo'lgan talabi bizni hozirgi kunda bu ekin turiga albatta ham mineral ham organik o'g'itlar albatta berish shart jumladan organik o'g'itlardan chirigan go'ndan o'n besh tonnagacha bir gektar maydonga hozirgi kunda solish kerak albatta lekin ozqa elementlari bor xo'sh shudgor qilishdan oldin fosforlik o'g'itlarni kaliyi o'g'itlarni 60 ellik oltmish foizni albatta shudgor ostiga berish kerak hamda azotli o'g'itlarni ekishdan keyin birinchi oziqlantirishda hamda ikkinchi oziqlantirishda albatta ozotli o'gitlarni berish shart bo'ladi endi tuproqqa talabi e, har qanday ekin turi o'ziga mos bo'lgan yoki unumdor bo'lgan tuproqlarni talab qiladi jumladan sholi ham unumdor bo'lgan tuproqlar jumladan tarkibidagi tuproq tarkibidagi gumus miqdori bir biru o'ndan ikki yoki bo'lmasa bir yarim foizgacha bo'lgan undan tashqari tuproq muhiti neytral bo'lgan olti yarim yetti foiz bo'lgan tuproqlarni unumdor tuproqlarga talabchan ekin turi hisoblanadi endi biz kelib şey, chiqishi tarqalishi undan şey, tashqari biologik xususiyatlariga alohida to'xtaldik endi bu ekin turini bizda ekiladigan yani. erta pishar o'rta pishar hamda kech pishar navlariga alohida to'xtalamiz endi erta pishar navlari qaysilar bular hammasi hozir bu yerda keltirilgan navlar o'zimizni mahalliy navlar hisoblanadi mahall erta pishar navlarga gulzor jayxun nukus ikki hamda o'rta pishar navlarga avangard alanga hamda tolmas navlari hisoblanadi endi kech pishar navlar esa intensiv lazerniy hamda uzro hisoblanadi endi sholini agrotexnikai yoki bo'lmasa yetishtirish texnologiyasi e, biz oldingi mavzularimizda ham alohida to'xtalib o'tdik albatta birinchi qilinadigan agrotex tadbirlardan biri bu shudgorlash e, hisoblanadi endi shudgorlashdan oldin amalga oshiriladigan agrotexik tadbirlar ham bor bular qaysilar avvalambor har gektar maydonga ge. men yuqorida ta'kidlab o'tdim 10-15 besh tonnadan chirigan go'ng bundan tashqari fosforli hamda kabilli o'g'itlarni 60 yoki bo'lmasa yetmish foizgacha shudgor ostiga berish talab qilinadi shudgorlash ishlari esa albatta shudgorlashgacha bo'lgan yuqorida ta'kidlab o'tgan tadbirlar amalga oshirilgandan keyin shudgorlash ishlari amalga oshiriladi bunda asosan yigirma besh o'ttiz besh santimetr chuqurlikda shudgor qilinadi yerni ekishga tayyorlash yerni nekishga tayyorlashda bizda asosan uzun bazali yer tekislalar yordamida yerni yuza qismi yoki relyefi bir xil tekislikda tekislanadi undan tashqari chidel barani hamda mola bosilib yer tekishlagandan yani, keyin morda olinadi hamda uni pollarga ajratiladi ekish yoppa va ko'chat usulda ekiladi ekish chuqurligi ikki santimetrdan uch santimetrgacha endi bu yerda dunyo bo'yicha agar inobat nima e'tiborga olinadigan Gü, bo'lsa dunyo sholi juda ko'p maydonlarda asosan ko'chat usulda sholi yetishiadi masalan mana sakson besh to'qson foizi Köçet üsülde şahlı yetiştirelim. Sepme üsülde pala alınan ee, e bir yetiştirge 200 kilogramdan 13. uruk meyarı belirlenir. Yani suvar iş üsülleri, Allah-u Teala tohtaların yanması ile esasen 4 üsül ee, tatbik ettiler. Bunlar kaysiler. Birincisi daimi su bastırış. İkincisi kıska müddetli su bastırış. Hem de dama aldırıcı su bastırış. Üçüncüsü to'rtinchisi vaqti vaqti bilan sug'orish hozirgi kunda amalga oshirilayotgan ba'zi bir agrotexnik tadbirlar bor bu agatlar yoki bo'lmasa pushtaga ekish usullari ham hozirgi kunda o'rganilyapti hamda joriy qilinyapti bundan tashqari mana oziqlantirish kasallik va zarar qarshi kurashish choralari begona o'tlarga qarshi kurashish choralari hamda hosilni yig'ishtirib olish agrotexnik tadbirlari amalga oshiriladi endi begona o'tlar hamda kasalliklarga qarshi albatta kimyoviy usulda kurash choralari amalga oshiriladi hosilni yig'ishtirib olish esa ko'proq hozirgi kunda bizda germaniya davlatida ishlab chiqarilgan klass kombaynlardan samarali foydalanib kelinmoqda xulosa qilib shuni aytish kerakki bugungi o'tilgan ma'ruzamizda biz ekin turini tarqalishi tarixi biologik xususiyatlari uni yetishtirish texnologiyasi bo'yicha ma'lumotga ega bo'ldik shu bilan ma'ruzamiz tamom agar qandaydir bir savollar bo'lsa marhamat mana elektron pochtam hamda telegram raqami bemalol murojaat qilishinglar mumkin e'tiboriglar <laughs> <içine. gülüyor> uchun rahmat